Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. 2026-yil 27-mart sanasida navbatdagi bemorimiz bizga bolasini olib kelgan, ya'ni epilepsiya bo'yicha bizga murojaat qilishgan. Hozir bemorni dadalari bilan batafsil suhbat olib boramiz. Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom, yaxshilar, biza 2024-yil sentyabr oyida kelganmiz. Qizimni tashxisi shu bosh miyasida epilepsiya очаг i chiqqan. Shunga keyin internetda o'zim ko'rib, Shukrullo Jalilov oldilariga kelganman. Professor oldilariga keldim. Лечение qilishni boshladik. Birinchi mana noto'g'ri anaqa qildim. Birinchi Toshkentda qaratdim, Toshkentda bo'lmadi, to'xtatisha olmadi судорога sini. Keyin bu yoqqa, Andijonga keldim. Shukrullo Jalilov oldilariga keldim. Лечение ni 2 oy, 3 oyda boshladik. Лечение boshladik, 2-3 oydan keyin to'xtadi. Mana 2024 bo'lsa, hozir 2026-yil bo'lsa, mart oyida bitta xato ish qildim, shuni aytib beraman. Ungacha qizim yaxshi bo'lyotidi, o'zgarish zo'r bo'lyotidi. Bolam orqada qolib ketyapti. Boshqa Toshkentdagi shahardagi nevropatologga borib, uni aytganini ozgina qilib qo'ydik и ukol qildik. Shu ukol bilan tomizadigan dorisi bor ekan. Shunaqa xatoni qilmanglar. Bitta doktorga keldinglarmi? Shukrullo Jalilovni tavsiya qilaman hammanglarga. Hozir mana amin bo'ldim, xato ish qildim. Qizim yaxshi bo'lyotidi, mana hozir yana судорога si qo'zg'ab qoldi. O'sha dorisini, ukolini oldik, o'sha narsasi boshlanib qoldi. Agar o'sha xato qilmaganimda, hozir qizim yana oldinga o'tib ketgan, yurayotgan bo'lardi. Tavsiya qilaman, xato ish qilmanglar. Boshqa doktorga borib qilmanglar, faqat shu doktor bilan tuzalasizlar. Tavsiyam shuni beraman. O'zimni ichimdan o'zim o'tganini o'zim bilaman, o'shaning uchun sizlarga tavsiya qilaman. Shukrullo Jalilovdan tuzalib olsalarmi, orqada qolib ketyapti deb boshqa nevropatologga borib aytganini qilmanglar, maslahatlashinglar. Mana bu dori qilyapman, mana bu ukolni qilyapman deb aytinglar doktoringlarga. Tavsiyam shu. Bizni manga o'xshab xato qilib qo'ymanglar. Lekin mana hozir yana keldim. Avvalambor Alloh shifo berguvchi, sababchilar bular, lekin shifo topasiz, xudo xohlasa, ixlos bilan kelsangiz. Hammaga omad, hech kim bolasi kasal bo'lmasin, Alloh shifo bersin. Rahmat, sizga ham rahmat. Alloh shifo bersin, sog' salomat bo'linglar. Rahmat.